Mashinaqa gulla bilan o'quvchilarimizga kelishdi. Voy, suvchilar tinmayapti. Mandan ham so'rab yotishibdi. O'quvchilaringizdan birorta qizni menga tavsiya qiling. O'ziga o'xshagan bo'lsin deb qo'yishadi. Hamma o'quvchilarimiz bir-biridan yaxshi. Suvchilar ham tinimsiz kelishadi, telefon qilishadi. Shutki kelib, prям 3 marta kelib iltimos qilishadi. Onalarning nomerini so'rashadi. Xullas, anaqaga uchrashuvga chiqishibdi. Malayet kimligini aytmayman, mayli. Hozir endi shokoladdan yeb ko'ramiz. Menimcha meni haqqim bor bu shokolad yeyishga. To'g'rimi qizim? Chunki mani ham qizim bu. Qaraylar qanaqa chiroyli zo'r shokolad ekan, firmanni. Zar qizlarimiz million dollarga arziydi, million dollarga, aziz do'stlar. 10 ta prodoga sotamiz qizlar deb. Ungacha erga bermaymiz. O'quvchilarimiz onalariga, oyjonlariga, ya'ni qaynona oyjonlariga ishqilib hammani xursand qilib, buvijonlariga ham chiroyli ko'ynaklar tikib berishyapti. Bundan men ham juda ham xursandman. Akkuratni chiqqan onalariga mana shunaqa ko'ynak, ya'ni qo'sh etaklik ko'ynak tikib berdilar Samiraxon. Qo'sh etaklik mamniqi burmalari ham bir tekisda chiqdi. Malayets, oldingi kishi bilarmiz Samira rostdan. Qaraylar choklarini bir tekisda endi. Birinchisiga juda ham yaxshi-da. Unaqa manjetlarni ulashlari, boshqasi hammasi zo'r o'z joyida. Malayets, kiydirib ko'ring, oyiz duolarini oling. Malayets. Tak, fokusini ham olamayapti. Bu Zuhraxon. Zuhrani Fatimasi, lekin tikish yomon ko'radi. Fatimasi kelmagan. Zuhrani o'zi. Qo'sh etaylik ko'ynaklari tayyor bo'lib qoldi bularni ham. Bu yerdagi qizlarimizdan ham qo'sh etaylik ko'ynaklar tayyor bo'lib qoldi. Bu yerda abaya tikilyapti. Shuningdek, atlas nusxa londan tikilyapti. Xudo xolisi bitsa buni ham ko'rsatamiz. Shunaqa chiroyli ko'ynaklar tikishyapti qizlarimiz. Keyin hammanglar so'radinglar, tinimsiz SMS kelyapti. Nech pul? Bir oylik kurs, ya'ni malaka oshirish. Malaka oshirishda nima bo'lish kerak? Hamma o'sha tikishlarni to'g'ri chokinglar, idealni yaxshi bo'lish kerak. Tikishdan xabaringiz bo'lish kerak va sal bo'lsa ham o'sha xabaringiz bo'lsa, biz bir oy ichida to'liq andazalarni tikishlarni hammasini o'rgatamiz, xudo xolisi. Sarafanlarni tikib o'zlari kiyib olganlar. Mana shunaqa bizda protsess. Bu qizimizda bitta tugmasi qoldi, Aminani. Tugmasi bilan kam qoldi. Yor materialdan chiroyli ko'ynak tikyapti. Bitta ko'rsatamiz buni ham. Shunaqa gap. Find our size. We should divide the 50 to 2. After that, we will draw the these lines. This is our Ana. Ana, angliskiyda dars o'tyapmiz. Bizda universal rus tilida, ingliz tilida va o'zbek tillarida dars o'tilinadi. Bu qizimiz Farzonam Fayozami. Ismingiz nima edi? Farzon. What's your name? I'm sorry. What's your name? Bu qizimiz spetsialni Amerikadan Havas Fashionda o'qish uchun keldi, to'g'rimi? Qani, bir gapirib bering o'zingizni. Yourself, deydimi? I was born in Tashkent. Then I went to America to learn there. So, I saw Shahnoza in my mom's Instagram account and I came here to learn for a month how to sew. Wow. Demak, Amerikada o'qiysiz? Botga qay kanikulda o'qish uchun yana keldingiz. Ishxonaga ham kelib oldim. Biz o'zgartirish bo'yicha jahon chempionimiz, buni sizlar ham bilasizlar. Mahmuddagi polniy materiallarni olib tashadik. Bu yerda ham yo'q, sal havo aylansin. Yana mamtdagi kichkintoy o'quvchilarni ko'rib turinglar deb olib tashadik. Mana bu yerga qo'ydik, qaranglar. Qanaqa chiroyli bo'ldi. Bu yerda shunaqa chiroyli shoyidan kaketkali, ya'ni kostyum yoqali o'zbekcha ko'ynak bichilyapti. Ruxshona ham endi bichishni boshlayaptilar. Ezoza qarashdi. Bu Ezoza Navoiylik o'zi. Navoiydan praktika oshirgani kelgan shogirdlikka. Xudo xolisi yaxshi tikyapti. Uje polniy andazalarni biladi. Bu yerda kichkintoy o'quvchilarimiz o'zlari tikkan ko'ynaklarda o'tirishibdi, chiroyli bo'lib. Qani, bitta turib ko'rsatinglar tikkan ko'ynaklaringizni. Dvoyka. Kim etadi 11-12 yoshli qizlar tikkan deb mashina? Diordan shunaqa chiroyli qilib koftichka, shalvar.